Xo'p, og'a, bunda klientlaringizdan savol gap tushibdi. Isi chiqadi, качество si bo'lmaydi, uylari urib bo'lmaydi debdi. Shuni o'zingiz buni tushuntirib o'ting endi. Xo'p, og'a, shuni tushuntirib o'ting dedim. Buni 3 xil varianti bor deb aytdingiz, to'g'rimi? 3 xil varianti bor. Buni birma-bir endi klientlarimiz ham imom tushuntirib o'ting. Narsani tushuntirib o'taman, klientlarni tushuntiramiz. Buni videoni oxirigacha ko'rsalar, gramından farqi bor, o'lchab ko'rsamiz buni. Eng arzon variantimiz yine ichi qop-qora bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin buni. Ama figuralar bo'lmaydi, tasviyatimiz bu yerda. Aylanmalar, ha? Ha, figuralar bo'lmaydi, aylantirib bo'lmaydi. Bundan shunday ishi aylantirsak, oqarib ketadi mana chiziqi. И bu figuralar o'zgarib ketadi. Chunki bu yerda taklif etamiz. Bunga garantiya ham beramiz. Biz is chiqaramiz, chiqarmasak, bu yerda ko'p ishlatib yurganimiz yo'q. Klientlarimiz xohlamadimi, shuning uchun ishlatmaymiz buni. Keyin o'rtacha variantimiz bor. Standart. Standart variantimiz. Buni ishlatsa bo'ladi. Buni ishlarini ko'rish mumkin. Bu bilan farqini. Bu sarrak bo'ladi. Ha, sarimtiroq bo'ladi. Bu standart. Buni figuralar ishlatsa bo'ladi, bu minni. Ichine qo'shiladi un narsalar. Ha, narsasida materialida farq bo'ladi ishlatsa buni. Buni ishlatsa bo'ladi o'ylayman buni. Ish chiqarmaydi, unga garantiya beramiz. Hozir gram aylanmalarni chiqib bo'ladi. Aylanmalar ishlatsa bo'ladi buni. Bo'liminni aylanma, dimjonli aylanmalar bo'lmaydi lekin. Buni chiziqtirish mumkin. Standart variantlar bo'ladi. Ha, standart variant. Keyin eng uchinchisi premium variantimiz bu. Sifati zo'r, yine ichi oq qobaq ko'rishingiz mumkin. Yine solishtirib ko'radilar. O'rtadagi qop-qora, bergi sariq, bergi oq yine ko'rishingiz mumkin. Gramından farqi bor. Bu ikki libo figuralar aylantirsa bo'ladi. Liboyni aylanadi. Ha, libo figura aylanadi. Ha, buni üstüne naqsham o'zgarib ketmaydi, oq chiziq ham tushmaydi bu. Bir xil bo'lsa hozirgi bir xil aylanmalar shunday bo'ladi. Falan figurasi aylantirsa bo'ladi yine. Gramından ham ko'rsatib qo'yishimiz mumkin. 95 gram. Ikkinchisi standart. 130 gram yine. Üçüncüsü yani premium variantı bu, sifati zo'r, 160 gram. 160. Ozgina kusokdan farq etdi. Shu kishakka kusog'imizda shunchalik farq etibdi. Buni klientlarimizga taklif etamiz. Uylarga polni ursa bo'ladi. Buni tep-tez devorlar ursa bo'ladi и uylarga urib bo'lmaydi buni. Biz u sana garantiya beramiz. Ha, ish chiqarish mumkin bu. Ertaga bugun klientlarimizdan жалоба kelishi mumkin. Shuning uchun buni bir yaxshi narsa tavsiya etamiz. Ha, yaxshi narsa tavsiya etamiz. Kelib ko'rsalar, bog'lansalar biz bilan o'zimiz tushuntiramiz ham buni. Pastda nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib, agar shunday ma'lumotlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizlarga obuna bo'lib, bir like bosib o'tish yoddan chiqmasin.